Assalomu alaykum, Do'sti 92 92 kanalini kuzatib boruvchilar. Mana sizlar uchun yana variant, mol qilish niyatida bo'lgan odamlar uchun mana variant. Qo'y, toza toza qo'zili qo'ylar kimga kerak bo'lsa, mana shu nomerga telefon qiling, aloqaga chiqing, savdo qiling, oling, narx navosini o'zlaringiz kelishasizlar. Qo'ylar toza, elita, dashtda, shu dashtning qo'yi. Maqsad, kim savdo qilib olsa, inshaalloh barakat topadi. Bitta bitta layk bilan bitta bitta подписка ni unutmangizlar. Mana shunday yangiliklardan xoli qolmaysiz. Harakat qiling. Assalomu alaykum, aka, dodaru, opaxoxoro. Ина совлиқи очабача касида барои молкунӣ дар кор боша, ина ҳамин номер қатӣ гап мезанӣ, савдо мекунӣ, мехарӣ. Бо видео дар кор боша, бо нағз диданӣ, барои ҳамин ватсап қатӣ мепартоя видеои нав. Якта якта лайк қатӣ подписка ра фаромӯш накунед. Бо ҳамин хели навгариро монда мегирем, дидан мегирӣ, шумо бехабар намонед. Aziz qadrdonlar, layk bilan подписка ni unutmangizlar. Mana shunday yangiliklardan quruq qolmaysizlar. Bizning qo'limizdan kelganicha harakat qilamiz tamomiyki mardimni moldor qilishlikka. Narxini o'zlaringiz kelishasizlar. Men negativ yozmangizlar, narxini aytmabsan deb. Telefonda gaplashasizlar narxini. Bizda reklama.